Вообще молодец, janob Jeo. Albatta, joni sog' bo'lsin, rahmat aka donatlar uchun. Eson omon yuribsiz. Yo, what's up, youtuberlar, sizlar bilan Jeo. Bugun siz kutgan video, ya'ni donatlar yomg'iri qilamiz. Bugun Ixa va Fezotga challenge beramiz. Bajara olishsa, pul yutib olishadi. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Mana bular hozir streamda o'tirishibdi. Biz birinchi donatimizni 500 rubl bilan hazil tariqasida qimirlagan kam deb yozamiz. Javob bermaganlarga assalomu alaykum. Joningiz sog' bo'lsin. Yo'q, qimirlagan kal. Endi gapiraveradi odam. Gap yo'q, rahmat donat uchun buzib yubordingiz, brat. Xullas akalar, bilamiz, chatda bu kanalda chatida ancha gaplar Abi Ixani qo'liga qaranglar, ey. Zo'r donat keldi mana shu Ixani qo'liga. Ekranga qarab o'tiringlar. Nimaga past ovoz? Bilmadim, ovoz pastmi? Chat agar past bo'lsa plyus qilib yuboringlar. O, Janob Jeo degan brat lekin buzyaptilar borib. Nonning 500 rubl o'yin. Barmog'ingizga qo'yni Qo'ltig'i. qo'ltig'i Qo'yda qo'ltig'i bo'ladimi? o'ynab qoladi. От души, anonim. Xo'sh, ana endi challenge'ga o'tsak ham bo'ladi. Challenge'imiz nimadan iborat ekanligini bilasizmi? Bilmasangiz, videoni o'tkazmasdan ko'ring. Video yozdik. Voy, kecha Shunaqa video yozdik kecha biza. Xullas, hozir biz olga tel qilasiz, 3 minut maskasini qoqib qo'liga berasiz, bajara olsangiz 1777. Voy, telefon qilayman. Qilayman. Давай, давай. 3 minut. Voy, man. Videogram bilan uncha gaplashman. Alo. Alo. Voy, mani yuragim. Yurak. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tuzukmisiz aka? Charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Xudoga shukur, yaxshi. Uzr, ming bor uzr. Telefoningizni ko'tara olmay qoldim. Bola yig'layapti. Ha, bo'lib turadi aka. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, hamma yaxshimi aka? Jiyanlar, kelinoyim yaxshimi hamma? Charchamang. Rahmat. Bemalolmidingiz axir? Ha, zo'r. Ha. Yaxshi. Ha, savol bor edi aka. Xo'p, xo'p. Короче, gamingda yana stream boshlamoqchiman aka. Shunga Xo'p. PUBG'dan boshlaymi yoki Let's Play qilaymi aka, nima deysiz? Let's play qiling. Qo'yasiz PUBG'ni. Nimaga aktiv yaxshi emasmi? Ya, aktiv yaxshi, yaxshilikka yaxshi. Yo'q, просто endi yangilik boshqa ko'chalarga ham kirib ko'rasizmi deb o'ylavdim-da. Bir xil ko'cha, bir xil ko'cha, просто Yo'q, o'tib gapirsin. qolmaysizmi deyapman-da. Boshqa ko'chalarga ham o'tib ko'ring, mayli PUBG'ni ham qiling. Nima o'yin maslahat berasiz aka? Endi har xil o'yinlar. Yangi chiqayotgan новинка lardan boshlang. Новинка nima masalan? Pik degan o'yin hozir trendda turibdi. Hozir anavi tog'larni tepasiga chiqib ketadigan кооперативный o'yin. Biror kun birga yozib yuborsak bo'ladimi aka? Nima nima Albatta, deysiz? albatta. Vaqtingiz bo'ladimi? Конечно, siz kuningizni ayting, mana shu kunda vaqtim bor deng, men o'sha kunga tayyorlanaman. Ha. Tekin bo'ladimi aka? Albatta, nima degani? U tekin bo'ladimi degan. Tushunmadim, aka. Yuraksiz yurak aka, hazillashyapman-da. Aka, to'g'risini aytay, streamda edik hozir. Man, Ultra, Shahzod aka, mani kanalimda bir stream qildik. Hop. O'shanga sizni har ikkinchi odam so'rashyapti. Aha. O'shanga bittasi aytdi, aka, agar Fezot akam bilan 3 minut gaplashib bersangiz, нормальный donat bor deyishdi. O'shanga boshingizni qotirib o'tiribman aka. Yo'q, men tayyorman siz bilan Bemalol gaplashaman. Gaplashib yotamiz. Aka, to'g'risi siz kamlik qilyapsiz. Hamma so'rashyapti. Bir salom aytib qo'yasizmi aka? Salomat bo'lsin. Bo'ldi, kimga aytay salom? Jeo, Jeo. Jeo degan juda Janob ashaddiy Jeo. fanatingiz ekanlar. Jevo akamizga salomat bo'lsinlar, salom. Katta rahmat, jonlari sog' bo'lsin. Qornilari katta bo'lsin. Yursin. Har kuniga bir kamida 10 kilodan semirsin. Ana oqladimmi? Oqladim. Oqladingiz Zo'r aka, bo'ldi, zo'r вообще bo'ldi, G'ayrat. жирный bu. Bir kami bir 100 dollarlik anaqa bo'ldi Anaqa aka. G'ayrat, anaqa nima deydi ani? Zebani Ixani anaqasida. Vau. Vau. Wow! Bunga o'tkazib yubormoqchimiz. Yuraksiz aka, yurak, реально bor. 3 minutdan oshiqroq bo'lib ketdi. Endi biz shuni hisobini olib, ko'proq pul tashlab beramiz. Bog'chadayam digi-digi, maktabdayam digi-digi. Qizlar xirom etyapti, yigitlar Odam o'ynayapti. Anaqasi bo'ldi. Bitta Kelinglar, hazil tariqasida yana bir bor donat qilamiz. Ixa reklama anaqam bor. Yozib, vau. Janob Xolamning Jeo. o'zi. Молодец. От души, брат, rahmat, joning sog' bo'lsin. Ana endi siz kutgan Fezotga challenge beramiz. Tayyormisiz? Boshladik. Tekinga. Janob Jeo, assalomu alaykum ustoz. Bugun challenge bajarasizmi? Ey, любой bajaraman. Jeo, qandaysiz? Salomatmisiz? Rahmat jigarim, rahmat. Challenge IHga yana kamiga. Tel qilib mazgisini suiiste'mol qilishingiz kerak. 4000 rubl. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. G'ayrat aka. Aka, yaxshimisiz? Ya, eson omon yuribsizmi? Hormang. Ilhomjon, salomatmisiz? Rahmat. Yangi yillarni eson omon kutib oldingizmi? Xudoga shukur aka, o'zi yaxshimi? Uydagilar hamma yaxshimi? Rahmat, rahmat, Xudoga shukur, rahmat. Haligi men eshitishim bo'yicha PUBG o'ynashni o'rganibsiz. Ozgina anu TDM, PDMlarda otisha olasiz deb o'ylayman, a? Yo, yoningizga qo'shib beraymi? Kimdirini qo'shib beraymi yoningizga? Ha, yo, Azikka telefon qilaymi, ha? Azik birga o'ynaysizlar. Yo, to'xtang, mana bunaqa qilamiz. Mayli, mayli, mana bunaqa qilamiz. Sizga to'g'ri keladigan variantini aytaman, mana bunaqa qilamiz. Men hozir birinchi Azik bilan gaplashaman, keyin ketidan mayli, Abdulazizga ham telefon qilaman, keyin ketidan eng yomoni, eng zo'r joyi senatorga qilib beraman. 3ga 1 nima deysizlar? Siz chap tomondan kelasiz, senator o'ng tomondan keladi, Abdulaziz o'rtadan keladi. Azik esa endi Azikka ham bitta joyga qo'yarsizlar o'zinglar maslahatlashib. Nima deysizlar? Bo'laveradi, bo'laveradi aka. Bo'ladimi, o'ynashni bilasizmi? Ha, aka. Qachon vaqtingiz bo'ladi? Farqi aka. Nima qilma aka, stream qilamiz deyapsizmi? Xohlasangiz stream, xohlasangiz video. Bo'ldi aka, PUBG'danmi? Ha, PUBG'dan, PUBG'dan, ha. Boshqa o'yin o'ynamaysiz-ku siz. Gari! Gari! Yaxshi, yaxshi aka. Ha, ha. Ham qiynab qo'yishim mumkin lekin aka. Eh, nimada, nimada? FIFA, FIFA. FIFA, voy, FIFA o'ynashni o'rgandingizmi? Hadi aka. Eh. Eh, rahmat, rahmat. Qachon? FIFA ham bo'ladi. FIFA zo'r tushar ekanda unda. Kunini ayting, men gapirmayman, bo'ldi. Kunini ayting. Qarang, mana bunaqa qilaylik. Agar xo'p desangiz, agar sizga to'g'ri kelsa, FIFA o'ynaymiz ikkalamiz. To'p beraymi bir 10 mi, 15 tami yetadimi yo 0-0 ga o'ynamoqchimiz? Aka, endi bilmadim aka, men endi boshladim, juda endi yomonman. Yaxshi. Ha, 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 ha. Unda qarang, mayli, 0-0 ga o'ynaymiz. PUBG anavi qilsa, PUBG ham biroz trenirovka qiling. Menimcha qo'llaringiz chiqib ketgan shekilli o'ynash yodingizdan, esingizdan chiqarib yuborgan bo'lsangiz, keyin yig'lab yurasiz-da, men o'ynamayapman, ancha bo'ldi deb. Yo, boyagi narsa o'z kuchida, lekin senator bilan Abdulaziz, keyin Azikka ham qo'shib beraveraman sizga. Ha. Ay, bo'ldi, bo'ldi aka. Himmatingiz cheki yo'q. Sizdek saxiy inson dunyoda kam aka. Rahmat. Salomat bo'ling. Siz streamdasiz esingchi? Ha, yo'q, e? Ha. Ha, yaxshi, yaxshi. Salom ayting. Nima bu bir shartmidi aka? Ha, challenge tashlabdi bittasi. Ha, zo'r, zo'r, joni sog'. Rahmat shunaqa odamlarga, shuni bo'lmasa eslamaysan aka. Ya. Мозги ni suiiste'mol qilmang, mayli. Narigi tarafda gaplashamiz bemalol. Hozir man ko'p gaplarni gapira olmayapman bu yerda filtr bilan. Bo'ldi, bo'ldi, gaplashamiz, aka. Rahmat. Xo'p, xo'p, Ilhomjon, salomat bo'ling. Salom deng uydagilarga. Rahmat, aka, xo'p, bo'ladi. Xo'p. Ana endi Fezotga ham albatta donatlarini tashlab beramiz. Yo'q, ey, Javohir! 4000 rubl keldi mana. Bizni kuzatayotgan insonlarning 87% obuna bo'lmasdan tomosha qilyapti. Iltimos, obuna bo'ling va layk